Bugun 14 fevral, büyük ajdodimiz, olim va davlat arbobi, sarkarda Zahiriddin Muhammad Boburning tavallud topgan kuni. Mirzo Bobur o'rta asr sharq madaniyati, adabiyoti va she'riyatida o'ziga xos o'rin egallagan adib hamdir. U keng dunyo qarashi va mukammal aql zakovati bilan Hindistonda Boburiylar sulolasiga asos olib, mamlakat tarixida davlat arbobi sifatida nomi qolgan. Shuningdek, Serjilo o'zbek tilida yozilgan Boburnoma asari bilan jahonning mashhur tarix nafis olimlari qatoridan ham joy oldi. Zahiriddin Muhammad Bobur 18-19 yoshlarida riboyi va g'azallar yoza boshlagan. Uning topmadim radifli g'azali va yod etmas emish kishini g'urbatda kishi misrasi bilan boshlanuvchi riboyisi o'sha yillardagi hayoti bilan bog'liq. Hozirda uning 119 g'azali, bir masnu she'ri, 209 riboyisi, 10dan ortiq tuyuq vaqtalari, 50dan ortiq muammo va 60dan ziyod fardlari aniqlangan. Devoni tarkibida umumiy hajmi 270 baytdan iborat 8 masnaviy ham o'rin olgan. U hayoti davomida ko'plab asarlar yozish bilan bir qatorda 1519-1525 yillar davomida Hindistonni zabt etish uchun janglar olib borgan. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, Zahiriddin Muhammad Boburning Hindistonga yurishida Dehli hukmdori Ibrohim Sulton siyosatidan norozi bo'lgan Panjob hokimlari ham Mirzo Boburni qo'llaganlar va Sikri jangidagi bu g'alaba Mirzo Boburga Hindistonda o'z hukmronligini uzil-kesil o'rnatish va Boburiylar sulolasini barpo etish imkoniyatini berdi. Boburiylar sulolasi Hindistonda 300 yildan ortiq hukmronlik qildi. Mirzo Bobur 1530 yili 47 yoshida o'zi asos solgan saltanat poytaxti Agrada vafot etdi va o'sha yerda dafn etildi. Keyinchalik 1539 yilda vasiyatiga muvofiq xoki Qobulga keltirilib, o'zi bunyod ettirgan bog'i Boburga qo'yildi. Har yili 14 fevralda buyuk ajdodimizning tavallud kuni respublikamiz miqyosida keng nishonlanadi. Yurtimiz yoshlarining g'urur va iftixori, vatanparvarlik tuyg'ulari Boburdek buyuk mutafakkir qoldirgan meros ularning asarlari bilan yanada mustahkamlanadi. Zahiriddin Muhammad Boburning yoshlar o'rganish kerak bo'lgan g'oyalari, yo'l-yo'riq va ko'rsatmalari bugun ko'plab yigit-qizlar uchun ibrat vazifasini o'tab kelmoqda.